Mana Nozima opamlar chiroyli to'ppilarni kiyib ko'ryapti. Mana, ana ko'ringlar. Milliycha. Ana. Давай, ushlang. Ne? Vaqtingiz bormi? Hozir. Mana hamma narsani ko'ringlar. Choponlargacha hamma narsa bor. Mana bu yerda bijuteriyalarimiz bor ekan. Mana bijuteriyalarni ko'ring. Mana taqimchoqlar bor ekan. Mana. Sumkachalar mana. Mana sumkalarning chiroyligini qaranglar. Mana. Mana hamma narsamiz bor. Что вас интересует? Здравствуйте. Скажите. Красота. Mana. Ko'ringlar. Чего? Keling, nima qidiryapsiz? Rasmga oldim. Mana buni ko'ringlar. Mana. Tashqarida ham bor-u. Mana sizlarga anaqani ko'rsatyapman. Mana choynak. Mana. Bular hammasi antikvar. Mana choynak, piyolalar. Mana. Hau. Hozir to'xtab turing, Nozima opa, choynaklarni olib oling. Есть вот это. Mana choynaklar, piyolalar. Пожалуйста. Vazochkalar. Qani, Nozima opam bizga yana nima ko'rsatmoqchi ekan? Nima ko'rsatmoqchi? Bu milliy yalpig'ich, yelpig'ich. Ana sizlarga. Mana ko'ringlar. Mana vazochkalarning chiroyligini ko'ringlar. Bular hammasi qo'lda yasalgan. Hammasi qo'lda yasalgan. Mana yelpig'ich nechta ekan? Mana mamtiga kiyimlarni ko'ringlar. Soqqali qilib qanday ovqat lekin Nimaga? Mana bu xalatlarni ko'ringlar chiroyligini.